kimyo bo'yicha masalalar turkumidan ikkinchi masala mavzu Avogadro soni necha gram alyuminiy degidroksi sulfatda bir ko'paytirilgan 10 darajasi 24 ta kislorod atomi mavjud ushbu masalani ishlash uchun avvalo bizga berilgan qiymatlarni yozib olamiz bizga alyuminiy digdroksi sulfat tarkibidagi kislorod atomlarining soni berilgan ya'ni katta n harfi bilan buni belgilaymiz va 1.204 butun ikki ko'paytilgan o'n darajasi 24 tani bizga qulay bo'lgan o'n ikki butun yuzda nol ko'paytirilgan o'n darajasi 23 uchta ko'rinishiga o'tkazib olamiz topishimiz kerak bo'lgan narsa esa alyuminiy digdroksi sulfatning massasi dastlab qiladigan ishimiz kislorod atomlari sonini miqdorini topish bo'ladi buning uchun kislorod atomlari sonini Avogadro doimiysiga bo'lamiz ya'ni 12.04 ko'paytirilgan 10 darajasi 23 ni 6.02 ko'paytirilgan 10 darajasi 23 ga bo'lamiz bunda 2 mol chiqadi ya'ni kislorod atomlarining soni 2 molni tashkil etadi alyuminiy degidroksi sulfatning bitta molekulasi tarkibida ta kislorod atomi mavjud mana shu ma'lumotdan foydalanib 2 mol kislorod atomi necha mol alyuminiy degidroksi sulfatning tarkibida mavjud bo'lishini topamiz ushbu proporsiyani hisoblasak 1 ko'paytirilgan 2 bo'luv 8 0.25 molni tashkil etadi ya'ni nol butun yigirma besh mol alyuminiy degidroksi sulfat tarkibida ikki mol kislorod atomlari mavjud bo'ladi masala shartida so'ralgan alyuminiy digidroksi sulfatning massasini topish uchun esa proporsiyadan foydalanamiz bir mol alyuminiy digidroksi sulfat ikki yuz o'n sakkiz grammni tashkil etadi ya'ni uning molekulyar massasi bizda alyuminiy digdroksiz sulfatdan 0,25 mol mavjud 0,25 mol aluminiy digdroksiz sulfat necha grammni tashkil qilishini topib olamiz buning uchun 0,25 ni 218 ga ko'paytiramiz va 1 ga bo'lamiz natija 54,5 to'rt gramni tashkil etadi ya'ni masala shartida aytilganidek bir butun ikki ko'paytirilgan 10 darajasi 24 ta kislorod ellik to'rt butun o'nda besh gram alyuminiy digidroksi sulfatning tarkibida bo'ladi